Yo'llarda harakatlanish bilan bog'liq xabarlar haqida gap ketganda Samarqanddagi vaziyatga to'xtalishimiz kerak. U yerda tasvirlarda ko'rayotganingiz kabi katta yuk avtomashinasi yo'ldan qayrila olmasdan ko'prikdan pastga qulagan. Eng achinarlisi tushib ketgan yo'li ham o'z aslida avtomobil yo'li edi. Yuk avtomobili naqd teskarisiga pastga qulab tushgan. Men turgan manzil Samarqand shahrining Rodakiy hamda Bo'ston Saroy ko'chalari tutashmasida joylashgan yo'l o'tkazgichning ust qismi. Kuni kecha yo'l o'tkazgichning mana shu qismidan harakatlanib kelayotgan zil rusumli yuk avtomobili yo'lning aynan mana shu qismiga yetganda rul boshqaruvini yo'qotgan va beton to'siq ustidan o'tib pastlikka qulagan. Bu haqda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati rahbari izoh berdi. Transport vositasi ichida bo'lgan haydovchi zudlik bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limiga yotqizilgan. Hozirda haydovchining ahvoli yaxshi. Tibbiyot xodimlari tomonidan haydovchi tekshiruvdan o'tkazilganda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasi boshqarganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Samarqand shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi qidiruv surishtiruv bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda.